Bu haqda albatta uchrashuv davomida ham to'xtalib o'tamiz. Hozir esa o'yingohga ikki jamoa vakillari chiqib kelishmoqda. Buxoro stadioni birinchi davra yakunlariga ko'ra muxlislarni o'zida Murshidbek Muxtorov, qarama-qarshi tomonda esa Dilshod Jo'rayev. Har ikki jamoa vakillari bir borasida anchagina katta ishlarni amalga oshirdi. Buxoro bir nechta Superliga doirasida nomdor futbolchilarni jalb etdi. Yotgan chiziq darvozaga ham yangi futbolchi taklif etilgan. Bosniya va Gersegovina chempionatidan Luka Kukich jamoaga kelib qo'shildi. Umuman olganda Turonga g'alaba kerak, chunki butun boshli bir davrani g'alabasiz o'tkazdi mana shu klub vakillari. Demak, uchrashuv start olmoqda. Superliga 2-chi davra 1-chi bahs Buxoro Turon, kering jamoalar tarkibi bilan dastavval tanishib olamiz. Buxoro jamoasi darvozani Luka Kukich qo'riqlaydi 50-chi raqam ostida. Himoyachi yana o'sha ikki futbolchi Humoyim Mirzo to'pni ortga qaytardi. Yaxshi harakatlar, jarima maydoni ichiga to'p yetkazib berilmoqda. Darvozabon chiqib keldi, lekin ushlab qola olmadi to'pni. Ana bu zarbaga esa o'sha mavsum oldi uchrashuvlarida ishtirok etdi. Menimcha kirishib ketish jarayoni, adaptatsiya u qadar qiyin bo'lmagan ushbu futbolchida. Har holda bosh murabbiy va maydondagi bir nechta futbolchilar bilan avval ham birgalikda ishlagan. Bizga esa hujumning takrori namoyish etib berilmoqda. Stanislavlevichdan uzatma, darvozabon Davronov to'pga chiqib keldi, uzoqlashtira olmagandi bu yerda. Va mana bu noaniq zarba. Endi esa Turon tarkibiga Aleksandr markazda yaxshi harakat qildi, davom etadi hujum. Uzoq masofadan yo'llangan birinchi aniq zarbani ko'rdik. Mana endi yaxshi harakatlarni ko'rishimiz mumkin. Shohmalik Komilov, unga nisbatan qoida buzildi. Bor diskvalifikatsiya sababli Farruh Ibrohimov hamda Shodmonbek Baxtiyorov Buxoro safida, Turonda esa 6-ta durang. Nayim Qosimov VAR-ga murojaat qilmoqda. Video assistent referilar Firdavs Norsafarov hamda Zilola Rahmatova. Demak, Shohmalikka nisbatan faul ishlatilgan vaziyatda qizil kartochka uchun sabab bo'lishi mumkin deya baholangan VAR xonasida va Naim Qosimovga murojaat qilindi. Qo'pol tarzda tashlanib kelishgandi, lekin aniqroq kadrdan va qizil kartochka. Sevalot Nishayev qizil kartochka bilan jazolanmoqda. Endi bunisi ortiqcha. Hakamning qaroriga o'ta jiddiy tarzda e'tiroz bildiryapti Diyorbek Ortiqboyev. Ulug'bek Baqoyev ham hayron qatilmoqda. Uchrashuvning 15-chi daqiqasi o'tib bormoqda. Mana bizda o'sha takror. Ham o'sha oyoqning tak qismi bilan himoyalanmagan hududga zarba berdi bu yerda Nishayev va qizil kartochkasini olyapti. Qiyin holatda tashlab ketdi Nodir Mukarov. Aziz Xolmurodov, Nasafdan kelgan o'yinchilar. Hozir esa navbatdagi zarba va hisob ochilmoqda. Turon vakillari ajoyib uslubda Fayzullobek Jumanqo'ziyev super tarzda, ha bu yerda rikoshet ham bor edi, lekin zarba shundoq ham anchagina kuchli yo'naltirilgandi. Turon Jumanqo'ziyev markazga yorib kirdi, zarbani yo'lladi, rikoshet darvozabonni umuman chalg'itib tashladi va yana bir bora ko'ramiz. Jamoa sardoriga to'p tegib yo'nalishni o'zgartirdi va qaytarib bo'lmas holatga keldi. Endi esa Buxoro vakillari oldinga o'tishadi. Ha, ular 10 kishi. Eminov chap qanotga cross yetib bordi Buxoro futbolchisi, ammo barchasi ijobiy ketayotgan bir pallada to'pni yo'qotdi. Asilbek Qayumov edi bu biroz avval. Ajoyib pas markaz bo'ylab, yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin, lekin Humoyin Murtazoyev to'pni o'zidan uzoqlashtirib yubordi. Burchak zarbasini ishlayapti. U ham uzatmagan.
Juman Qoziyev markaz bo'ylab yaxshi uzatmani amalga oshirib berdi. Fol bor, chunki hakamning shundoqqina yonida vaziyat ro'y berdi. Sariq kartochkasini ham olyapti. Stanislavovich ko'paytirib yubordi follarni. Aleksandr Nishot Jo'rayevdan keyin endi u ham ogohlantirilmoqda. Yana bir standart vaziyat. Mana takroran ko'rib olishimiz mumkin. Oyog'idan ilib olgandi Stanislavovich. Ortadan e'tiroz. Xuddi shunday bo'lmoqda ham iki nafar futbolchiga qarshi iki nafar Turonov vakili. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Juman Qoziyev jarima maydoni ichiga yorib kirdi. Bu yog'icha. Bu yog'iga qanday yo'l tutadi? Va oxir oqibat to'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Endi qarama-qarshi tomondan Burjo Aleksandr Stanislavovich ulgurmadi. Ikki mana bu zarbani ko'ramiz. Oh, Turon bugun umuman kreativ zarbalar bo'yicha muncha-muncha jamoaga masterklass o'ta beradi. E'tibor bering. Har qanday pozitsiyadan zarba yo'llab ko'rishyapti. Bu safargi urinish muallifi Shohmalik Komilov. Shohmalik Komilov yana o'z uslubida Komilov. Ajoyib shunchaki chiroyli o'yin uchun amalga oshirilayotgan fintlar emasdi. Raqibni dog'da qoldirishga bo'lgan harakatlar barchasi o'tdi. Mana bu zarbani ham ko'rishimiz mumkin. Yaqin burchak nishonga olingandi va bir narsani aytib o'tish kerak. Garchi to'p o'tkazib yuborgan bo'lsa. Yaqin yuqoridan to'p yetkazib berilmoqda. Zarba ham yo'llandi, lekin noaniq. Hozirgina maydonga tushgan Muhammadjon Rahimov. Norxonov uzatmani amalga oshirgan futbolchiga e'tiroz yoki ko'rsatma beryapti deyishimiz mumkin. Foning hujumini ko'rishimiz mumkin. Markazga to'p yetkazib berildi. Bo'shliqni topa oldi futbolchi. Abdurashidov zarba 2-0. Turon vakillari ikkinchi taymda ham mana bunday muvaffaqiyatli harakatni davom ettirmoqda va albatta Shohmalik Komilov ikkinchi bo'limning eng yaxshi futbolchisi. Ajoyib tarzda tashkil etildi. O'ng qanotga uzatma Abdurashidovning pasi. Shohmalik Komilov esa ikkinchi qavatda hech qanday qarshilikka duch kelmadi va shunchaki to'pni darvozaga muvaffaqiyatli tarzda to'g'rilab qo'ydi. 2-0. Yaypalliklar birinchi davradagi mag'lubiyat uchun revansh olishmoqda. Lekin hali o'yin tugagani yo'q. Uni yo'qotdi. Qayumov. Asalbek Qayumov jarima maydoni ichiga to'pni yetkazib berdi. Mana bu yerda zarba hisobi qisqarmoqda. Va nihoyat uddaladi Buxoro vakillari. Ajoyib urinish evaziga biroz avval zaxiradan maydonga qo'shilgan Azamjon Ali muvaffaqiyatli tarzda harakat qildi. Urinishni amalga oshirdi Mahmud Jo'raboyev. Ha, biroz avval maydonga tushgandi u ham. Ish berdi. Ulug'bek Baqoyevning o'zgartirishi Stanislavovichni almashtirgan Mahmud Jo'raboyev mana bunday tarzda darvozani ishg'ol qilmoqda. Buxoroning hujumlari soni ortib ketyapti. Qoida buzildi. Penalti. Mana sizga uchrashuv, mana sizga ssenariy. Qoyil. Buxoro bir daqiqada mana shunday dribling evaziga ishladi bu yerda Shohruz Narxonov. Qoyil. Takror va takror ko'rishimiz mumkin. Chiziq ustida emasmi degan yagona savol qolyapti bu yerda. Ruxsat berildi, zarba yo'llanmoqda. Buxoro comeback amalga oshirdi. 2-2. Shohruz Narxonov. Yozda olib kelingan futbolchilar Mahmud Jo'raboyev Nasafdan, Shohruz Narxonov Navbahordan va ikkisi hozir Buxoroni qutqaryapti. Lekin hali bayram qilishga har ikki tomonda erta. Moyetsi uning qarshisida Abega zarba yo'lladi darvozabondan seyf. Va yo'lladi 3-2 Turon. 96. daqiqada hisobda yana oldinga chiqib olmoqda. Qanday uchrashuv ikkinchi davra mas. Mana shunday kombinatsiya ajoyib chiqdi bu yerda. Ajoyib kombinatsiya.
va yakun ham. Uzoq burchakni darvozabonning qo'li yetmaydigan burchakni nishonga oldi va Turonga katta ehtimol bilan mavsumdagi birinchi g'alabani, super g'alabani keltirmoqda hozir Saidxonov.